Assalamu alaykum aziz shaxmat ixlosmandlari, Shaxmat Saltanat kanalida da'vogarlar turniri xabaringiz bor. Ispaniya poytaxti Madrid shahrida davom etayotgan da'vogarlar turnirida 19-iyul kuni 3-chi tur uchrashuvlari bo'lib o'tdi va bu uchrashuvda barcha partiyalar durang natija berdi. Timur Rajabov va Nepomniachtchi bilan deyarli kurashsiz durangga imzo chekdilar. Dindijen Richard Rapport üstüne galiba kazanışki yakın kelgen ya da biraz hatalıklar yüz berdi partiyada ve oyun durayın bilen yakullandı. Karavanı Duda uçraşı ham hazır anca kızgın keçti. Lekin ahir akıbat tamamlar tenglikini saklap kaldılar. Ve nihayet Firuzal Rıza ve Hikaru Nakamura ortasındaki partiya juda kızgın, uzak, şiddetli kuraşlar ostida geçti. Bunu oson durang deb bo'lmaydi. Har iki tomon uchun ham. Çünkü Ali Rizo o'zi uyda tayyorlagan variant bilan o'ynadi. Çünkü bu vaqt sarfiga qarab bilsa bo'lar edi. Hikaru Nakamura esa ushbu variantga tushib qolganiga qaramay mardonavor kurashdi. Barcha noqulay vaziyatlarda, ya'ni qaltis vaziyatlarda to'g'ri yurishlarini topa oldi va tenglikni saqlab qoldi. Demak, aynan Ali Rizo oq donlarda, Nakamura qora donlarda o'ynagan partiya D4 bilan boshlandi, ot F6, keyinchalik Nemsovich himoyasi yuz berdi va A3 bilan filni taqdirini hal qilmoqda. Ali Rizo fil chekinishi ham mumkin G7ga, lekin Nemsovichning gapiga quloq solinsa bu otni albatta urib olish kerak va urib olindi. Lekin undan keyin yuz beradigan oqibatlarga tayyor bo'lish kerak. Qanday oqibatlar desangiz, mana bunday. Ya'ni endi F6 dagi ot ancha muddatgacha ochmasda qolib ketadi. Agarda fil bo'lganida albatta bu ochmasdan qutulish osonroq bo'lar edi. Va endi farzinni C4 katagidan C2'ga olib kelish ham mumkin edi. Ali Rizo hozircha A4'ga qo'ydi va qoralarni biroz bosim ostida ushlab turmoqchi. H6 Nakamura filni biroz chekintirdi va C5 ni tayyorlab qo'ydi. Istalgan paytda ochmasdan qutulish uchun bu manevr kerak. Va mana endi farzin C2 katagiga olib kelindi. Va C4'da C5'te almashnular taklif etilgan edi qoralar tomonidan. Oqlar esa keskinlik bilan javob bermoqdalar. G4 yurishi va keyinchalik E5 bilan otga hujum xavfi bor va F1'da almashnuv. Endi bu filni oqlar shoh bilan urib olib, keyinchalik o'z ruhini shoh qanoti orqali, yoki xash yo'lagi orqali o'yinga olib kirishi ham mumkin, lekin bu xato bo'lar ekan. Aynan ruh bilan urib olinishi va keyinchalik ruh balki aynan F yo'lagi bo'ylab faollashishi ham mumkin ekan. Shunday g'oyalar oqlarda va mana bu yerda endi Firuza Ali Rizo sipoh qurbon qilmoqda. Albatta bu da'vogarlar turniri va bu yerda g'alabalar tasodifiy, oddiy qo'lga kiritilmaydi. Bu yerda har bir ochko jang bilan qo'lga kiritilishi kerak va bu kurash, bu g'oliblik yo'li bir tekis bo'lmaydi. O'nqir cho'nqir turli xil syurprizlar uchrab turishi tabiiy va mana shu kurashga tayyor ekanligini Ali Rizo namoyish etmoqda va o'z otini ikki piyodaga qurbon berib yubordi. Nima maqsad? Maqsad aynan mana shu ochmasni saqlab qolish, keyinchalik kerak bo'lsa bu sipohni qaytarib olishga qaratilgan va hozirda endi E piyodasi oldinga surilishini to'xtatish uchun qoralarning o'zi E5 ni amalga oshirishlari mumkin ekan, lekin bunda D piyodasi ham oldinga surilib ketar ekan, shuning uchun ot C6 va farzin C1ga. Ali Rizo juda tez o'ynadi shu qismini, partiyani. Bu degani demak unda debyut tayyorgarligi bor edi bu variant borasida. Hikaru Nakamura esa yurishlarni partiya davomida topishiga to'g'ri keldi va unda mana shunday qizg'in variant hozirda sipohni qaytarib berdi Nakamura va nima evaziga
evaziga nima oldi desangiz, evaziga pozitsiyani soddalashtirib oldi, farzandlarni ham almashtirib oldi va endi moddiy jihatdan tenglik yuz berdi. Azali qarama qarshilik fil otga qarshi yoki ot filga qarshi bo'lgan vaziyat yuz berdi. Gap shundaki piyodalar ikki qanotda joylashgan va bu holatda fil kuchliroq nazariy jihatdan hisoblanadi. Lekin hammasi konkret pozitsiyaga bog'liq va hozirda shu zahotiyoq F3 va J4 tarzida o'ynab bo'lmas ekan. Agar oqlar F3 yursalar, qoralar F4 yuradi va J piyodasi oqlarda surilishi ancha qiyinlashadi. Shu tufayli mana bunday qadam ba qadam borishga to'g'ri keladi. J3 va keyinchalik F3 va keyinchalik J4 tarzida va shuni to'xtatib turish uchun Nakamura o'z ruhini xash yo'lagiga olib o'tdi, lekin fil yordamga yetib keldi. Garchi piyodalarni oldiga turib olsa ham, hozircha yordam berib turishi kerak o'z piyodalariga. Qoralar ham to'g'ri ishni amalga oshirayaptilarki, shoq qanotida ularda piyodalar son jihatdan ustun va ular oldinga tobora farzan qanotida qoralarda oldinga surilib bormoqda. Va hozirda endi tuzoq qo'yildi. Qoralarga albatta sodda tuzoq. Piyodani urib olamiz. Agarda piyoda olsa, ot himoyasiz qoladi. Shu qabiladagi juda ham sodda tuzoq yoki aniqrog'i bu tuzoqqa tushmasligi aniq edi Nakamurani. Uni majbur qilindi mana bu almashinuvga va oqlarda ikkita yonma-yon joylashgan oldi ochiq piyodalar shoq qanotida hosil bo'ldi. Bilamizki, shoq qanotdagi bunday piyodalar u qadar xavfli bo'lmasligi mumkin, chunki shoq yaqin joylashgan, uni blokada qilish imkoni yaqinroq. Lekin e'tibor bering, ruhni va filni yordamida bu piyodalar ancha oldinga surilishlari mumkin va hozirda filni urib bo'lmaydi. Agar fil urib olinsa, piyoda oldinga surilib ketaveradi. Ya'ni mana bunday. Shu tufayli filni urib olinmadi va ruhlarni almashinuvi taklif etildi va mana shu vaziyatda Feruza Alirizo ancha ko'p vaqt sarfladi. Bir yurish ustida 1 soatda 1 soat u 2 daqiqa, ya'ni 62 daqiqa bir yurishga sarflanganligi bu da'vogarlar turnirining rekordi ekan. Bitta yurishga 1 soat 2 daqiqa sarflanishi rekord. Demak, bu bilan Alirizo hammasini hisoblab chiqmoqchi bo'ldi va almashinuvga qo'l urdi. Keyinchalik piyodaga hujum, piyoda surilganidan so'ng, demak, e'tibor bering, o'z piyodalarini juda ham yaqin olib kelib oldi maqsadga. Ya'ni 8-chi qatorga juda yaqin kelib oldi bu himoyalangan piyodalar. Endi birgina filning yordami kerak bo'lib qoldi. Fil imkon qadar mana shu diagonalga kirib kelishi kerak. Shunda oqlar g'alaba qozonadilar. Lekin bunga qarshilik qilish uchun qoralarda resurslar yetarli ekan. Va e'tibor bering, mana bunday xatti harakatlar otning va piyodalarning harakati filni o'sha o'zi xohlagan diagonalga kelishiga yo'l qo'ymayaptilar. Qolaversa, qoralarning o'zlari ham xavfli piyodalarni hosil qildilarki, bu piyodalarni urib olish majburiy bo'lib qolmoqda va nihoyat fil o'zi xohlagan diagonalga yetib keldi, lekin bu paytga kelib esa piyodalarni qoralar urib olishga ulgurdilar va natijada mana bunday holat yuz berdi va o'yin durang natija bilan yakunlandi. Demak, 3 tur uchrashuvlardan so'ng Caruana Nepomniachtchida 2-tadan ochko, Rapport Alirizo Duda Nakamurada 1.5 ta, Din va Rajabovda 1-tadan ochkolar bor. Buguncha mana shular, xayr, salomat bo'ling, kelgusi dasturlarda ko'rishguncha.